Так, do'stlar, bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan, bunaqa rolik даже O'rta Osiyodan ham bo'lmagan. Man ko'p uringanman, ko'p harakat qilganman. Весь musulmon xalqi biladi, mana Ka'ba bor, Makkada, Makka va Madinada Ka'ba bor. O'sha Ka'bani kim qurgan, bilasizlarmi? Ko'plaring bilasizlar endi. Ibrohim alayhissalom payg'ambar. Lekin biron joyda adashsam, noto'g'ri gapirsam, oldindan uzr, man dinda uncha emas и hayajondaman. Chunki man bu joyga ko'p uringanman kelishni. Bugun ro'zai Ramazonni nasib qilibdi, man keldim. Man hozir Falastinda, Xevron shahrida Ibrohim alayhissalom o'g'illari bilan, nevaralari bilan ana shu yerda ko'milganlar, ana shu yerda qabrlari, ana shu yerga ziyoratga keldim. Mana shu orqamda mana shu joy, mana vaqtida Ibrohim alayhissalom mana shu joyni 400 серебро ga sotib olgan ekanlar. Mana shu joyda hozir kirib ichkariga ziyorat qilib hammasini ko'rsatib beraman. Максимальный поделиться, layk bosinglar. Ko'p bizni xalqimiz ko'rsin ana shu rolikda. Mana hozir azon ham aytilyapti bu yoqda. Man Xevron shahrida mana. Bu lekin bu taraf hozir yahudiylar taraf. Bu qabr ikki tarafga bo'lingan. Yarmi musulmonlarga, Falastin tarafga, yarmi yahudiylarga. Hozir man yahudiy taraflardan kirdim. Kelinglar. Do'stlar, kirishda qaranglar. Bu yahudiylar tarafi. Bu masjid ikkiga qabr ikkiga bo'lingan. Bu taraf masjid musulmonlarki, bu yahudiylarki. Hozir man u tarafga ham kiraman, harakat qilishga qilaman kirishga. Kirgandan man Yaqub alayhissalom, Ibrohim alayhissalomni nevaralari mana bu yoq qabrlari mana. Mana shu qabrlari bo'ladi. Yoqub alayhissalom qabrlari mana. Bu yahudiylar tarafidan kirdim man, yahudiylar tarafidan. Yuringlar дальше. Endi anavi qilmaysizlar, yopish kerak boshni. O'shaning uchun do'ppim ham yo'q. Mana bu yoqda yozilmagan. Hozir bu дальше u taraf musulmonlarniki, mana yopilgan darvoza. Shunday ma'lum, man o'taman, harakat qilaman. Ikkiga bo'lingan. Bu yoq hozir yahudiylarniki. Mana qaranglar. Ibrohim alayhissalom qabrlari mana bu yoqda. Mana. Mana shu qabrlari bo'ladi. Makka katta o'g'illari bilan. Katta o'g'illari lekin o'sha yerda Makkada ko'milganlar. Qabrlari o'sha yerda. Qaranglar, ichkari ko'ryapsizlarmi? Bu bunaqasi bo'lmagan hali. Hech kim O'zbekistonda hali bunaqa video обзор qilmagan. Mana bu yerda mana kirishda yana bitta xona. Mana qaranglar. Qaranglar. Arabcha, arab tilida yozilgan. Man bu tarafdan ham ko'rsataman hozir sizlarga. Orqa tarafdan ham mana Ibrohim mana. Mana shu qabrlari bo'ladi. Bu вообще man judayam hayajonda, lekin bunaqa qancha uringanman mana bu yoqqa kirishga. Keyin qaranglar, Ibrohim alayhissalomni ayollari Sara onamiz yonlarida mana bu tarafda. Bu tarafda Ibrohim alayhissalom qabrlari, bu tarafda Sara ona. Mana. Mana. Sara onani qabrlari. Bu yoq arabcha yozilgan, qaranglar. Lekin bu taraf yahudiylarga qaraydi. Yahudiylarga qaraydi. Eshikni qaranglar kattaligini. Necha asrlar bo'lgan bu yoqlarda. Bu yoqqa kelish o'zi anavda. Так, дальше. Bu yoqdan chiqdik mana Ibrohim alayhissalomni qabrlaridan. Endi o'g'illarini ko'rsataman. Kichkina ana Sara onam bilan. O'g'illari bor, bitta o'g'illari, o'shani hozir ko'rsataman qabrini. Yoqub, mana Yoqub alayhissalom. Yoqub alayhissalom bu yoqda. Iliya, ayollari Liya mana. Ayollari Liya. Mana qabrlari. Ko'rinyaptimi, yo'qmi? Mana. Shunaqa reshotka qilingan, hammasi qulf. Ibrohim alayhissalom, man o'qidimki, 200 yil yashagan ekan. 200 yil. 200 yil yashaganman. Musulmonlar tarafi qulf. Qaranglar. Bu ham musulmonlar tarafi, bu taraf. Sham yo'q ekan. Tarafda esa Ishoq alayhissalom, Ibrohim alayhissalomni kichkina o'g'li Rifka ayoli bilan, u tarafda Rifka ayollari, mana shu yerda qabrlari. Bu kishi 180 yil yashagan ekanlar. Hozir musulmonlar tarafga kirishga harakat qilib ko'raman, qani bo'ladimi yo'qmi, lekin juda ham qiyin. Bilmasam, qani ko'ramiz.